Assalomu alaykum barcha barchangizga do'stlar. Bugungi videorolikimizda o'tgan safar oyna kodini chiqargandim. Ko'pchilik menda o'xshamadi, menda D3D format yo'q ekan. Qayerdan topsam bo'ladi degan nimalarga birin-ketin javob berib o'taman. Xo'p do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimda yangi bo'lganlar bo'lsa, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda men top o'yinchilarni, top mana bu turnirda qatnashuvchi o'yinchilarni qanday kod yozib o'yinga kirishini men video tarqasiga keyingi videoda chiqaraman. Do'stlar, videoni boshladik. Xo'p do'stlar, ba'zi nimalar bilmaydiganlar uchun noldan boshlashga harakat qildim. Silkasini o'sha opisanada qoldiraman. O'shani copyright qilib, mana bu nimada vistavit qilasizlar. Xo'sh do'stlar, Counter Strike'ga kirgandan keyin nastroyka nimasiga kiramiz. Nastroyka nimasiga bosganimizdan keyin do'stlar, tepadan 5-inchisi video nimasiga Open GL turibdi menda. O'shani D3D ga o'tkazamiz. Ko'pchilik ana shuni mendan so'radi, qaysi bo'limimizga kiray, nimasiga kiray deb so'radi. OK'ni bosganimizdan keyin bu joy mana tayyor bo'ldi. Birdan tayyor varianti. Mana videoga bosamiz. D3D formatga o'tdi mendan. Xo'p do'stlar, kodini yozamiz. Bu kodni kattalashtirib men ekranga chiqaraman. Ana shu kodni do'stlar, kodni nima qilganimizdan keyin kartani belgilaymiz. Kartaga kiramiz do'stlar. Xo'p do'stlar, ko'rib turganingizdek, Counter Strike nomimizga ham kirdik. Ana endi bitta kartamizni obzor qilib o'tamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, o'tgan safarga o'xshagan joylar yana menda bu safarga o'xshadi. Endi mosdan boramiz. O'tgan safar Danlidan borgandik, bir xil bo'lib qolmasin videoyimiz. Xo'p do'stlar, kanalimda yangi bo'lsangiz, podpiska tugmasini bosib qo'ying. Videoga like bosishni unutmang. Keyingi videolarda top 5 o'yinchilarni Counter Strike'da qanday kod yozib kirishini men video tariqasiga chiqaraman. Ko'pchilik mendan har xil kodlar so'raydi. Bu kod nima uchun, bu kod nima uchun? Do'stlar, bitta sizlarga yaxshi maslahat beraman. Iloji boricha Counter Strike'da kod yozmasdan o'ynashga harakat qiling, chunki reaksiya o'zini nimangizni tajribangizni o'shanda oshira olasiz. Qandaydir kodlar bilan siz o'z tajribangizni oshirishga harakat qilmang. Bu prosta tak, mana bu lokalni do'stlar bilan setovoy igralar uchun qo'llanib, hazil o'yinlar uchun yaxshiroq. Atak o'zining shaxsiy tajribangizni oshirmoqchi bo'lsangiz, kod yozmasdan o'ynashga harakat qiling. Video sizga yoqdi degan umiddaman. Do'stlar, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar. Barchangizga omad, salomat bo'linglar.